Yil sayin sanoat salohiyati va ishlab chiqarish quvvati ortib borayotgan gigant korxona Olmaliq kon-metallurgiya kombinati joriy yilning 9 oyini muvaffaqiyatli odimlar bilan yakunladi. Ishlab chiqarish va sarf xarajatlar monitoring boshqarmasi taqdim etgan ma'lumotlarga qaraganda, yanvar-sentyabr holatiga ko'ra 28 trillion 357 milliard 267 million 673 ming so'mlik tovar mahsulotlari ishlab chiqarilgan. Bashorat ko'rsatkichlari 114.16% ga uddalangani quvonarli albatta. 9 oy mobaynida 5 млрд 595 млн 320 000 сомлик халық истимолы моллардың ішіліп шықарылышы еса, яна бір равна қодымлары демәкдір. Шынгек мис рудасыны қазып олыш прогнозы 102-3%ге бәжарылып, осыш суратты 106-4%ге еткізілген. 2030-лге барып мис мақсатларге болген ихтияч кәміді 40%ге артышы прогноз қылым мақта, шанч бұран айтыш мүмкін ке, Олмалық кон-металлургия комбинаты ішіліп шықарадыген мақсатларге халқару талап, ұзақ еллер давамыда сақланып қолынышы күтілмақта. 9 oylik yakunlari bo'yicha mis xom ashyosini qayta ishlash prognozida esa o'sish sur'ati qayd etilgan bo'lib, bashorat 110.4%ga bajarildi. O'z xom ashyomizdan mis ishlab chiqarish bashorati 106.2%ga, rux ishlab chiqarish vazifasi esa 122.1%ga uddalandi. Shuningdek, polimetal rudalarni qazib olish ishlari 110.7, uni qayta ishlash esa 110.5%ni tashkil etmoqda. Mis kuparosi, texnik selen, texnik tellur, perinat ammoniy, palladiy kukuni, molibden 3 oksidi kabi mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'yicha prognozlar ham oshig'i bilan bajarilishiga erishilganligini alohida ta'kidlash joiz. Bundan tashqari emallangan mis simi, volfram, sulfat kislotasi kabi mahsulotlar ishlab chiqarilishida ham yuqori o'sish sur'atlari qayd etilgan. Darhaqiqat, raqamlar insonning fidokorona mehnati, ter to'kib qilingan zahmati demakdir. Kombinat mehnat jamoasining ushbu yutuqlari 75 yillik shonli tarix yo'lini bosib o'tgan gigant korxonaning yubiley sanasiga munosib tuhfadir desak, mubolag'a bo'lmaydi.